Assalomu alaykum, qadrli qalbida sevgisi bor, hayvonlarni yaxshi ko'radigan insonlarga. Mana, yangi videomizni boshladik. Bu bitta ukamiz bor, doimgi klientimiz, ana o'sha shunga qilib beryapmiz. Bunaqa akvarium bor. Mana, akvariumga bunday suvni quyasiz, suvni quyib, bunaqa oz ko'p joyda ham nima qilmaydi. Keyin mana, o'zini специальный balig'i bor. Mana, bizda balig'ini suvni solib beraveramiz. Mana, ko'ringlarda, mana, mana qanaqa chiroyli. Mana, ko'ringlarda, qarang, вообще chiroyli baliq. Mana shu turishini berib yuboraveramiz. Mana shunday kimga подарка qilmoqchi bo'lsa, mana, hamma joyi zo'r tushadi. Mana, yaltirab, bu toshi ham yaltirab, блеск beradi. Kech payt ustiga свет, mana shunaqa narsa qo'ysa, bu toshi ham yaltirab turadi. Qarang, balig'da ham chiroyli. Mana shunday yashayveradi. Kelib qolaverasizlar do'konimizda. Serob assortimentlar har xilidan olib kelib qo'yganmiz. Bu variantlari ham bor, plastmassa. Do'konimizda kutib qolamiz, kelaverasiz.